Bir banda savol javob bo'lib jannatga loyiq ko'rilibdida, jannatni eshigini tagiga borib, ha deb maloikalardan bir narsa so'rabdi, ular javob beribdi, ha deb tortishayotgan. Alloh taolo so'rabdi, roviylar rivoyat qiladida, banda nima deyapti? Maloikalar chiqib: "Ey Olloh, san har narsani bilguvchidirsan, lekin aytaylik, shu bandang dunyoda bittasini sevgan ekanda, shu kirdimi, keldimi deb so'radi, yo'q dedik, agar u kelmasa man jannatga kirmayman deb aytyapti." Alloh taolo aytar ekan: "Bandamki qul holatida boshqa bir qulni unutmabdi, man ham u bandani unutmayman, beringlar murodini", deb haligini olib kelishar ekanda qulni sevgani. Ya'ni baxt nima? Bu oddiy formulasi: shunday sevingki, shundayini sevingki, sizsiz jannatni eshigiga borsa, siz bo'lmasangiz u jannatga kirmayman desin. Va o'zingiz ham shunday sevingki, jannatni eshigiga borganingizda u bo'lmasa man ham jannatga kirmayman. Mana.